Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlar bilan yana doktor terapevt Mirjalol Asadullayevich. Sherlock Holmes degan bir ajoyib inson o'z vaqtida shunday degan ekan: "Stress portit vsyu zhizn, a smert tolko odin den." Ya'ni, stress bu hayotimizda har bir kunini xonavayron qilar ekan, barbod qilar ekan. A o'lim esa faqatgina bir kun, xolos. Bu bilan Sherlock Holmes nima demoqchi? Bu bilan demoqchiki, stress o'limdan ham juda xavfli, o'limdan ham juda qo'rqinchli. Bugungi mavzumiz stress haqida bo'ladi. Mana shu stress haqida men sizlarga bir kerakli narsalarni bermoqchiman. Sizlarga men hech qachon stressga tushmanglar demayman. Nimaga? Yashaydigan odamzod borki, yashash uchun kurashadigan odamzod borki, o'sha odamzod albatta stressga tushadi xolos. Yashaydigan odamzod borki, toki yuragida o't yonadi, toki oldidagilarni sevadi, aka-ukalarini, qavm-qarindoshlarini, do'st-birodarlarini, yorini, bola-chaqasini sevadiki, bu odamni stressga tushmaydi deb bo'lmaydi. U odam ham polibom uchadi, xolos. Men demoqchimanki, stressni ham stressi bor. Ya'ni bir xil odamlarga obdon bir katta bir nima kelsa, falokat kelsa, shundagina u stressga tushadi. Ba'zilar borki, salgina hoy desangiz, ular darrov stressga tushib qoladi. Mana shu tez stressga tushadigan odamlarda kortizon degan gormoni balandroq bo'ladi. Mana shu kortizon gormonining balandligi oqibatida ular tez stressga tusha boshlaydi. Mana shu kortizon gormonini tushirish, kortizon gormonini organizmda baland bo'lmasligini 3ta yo'lini aytaman. Mana shu agar 3ta yo'lni sizlar doimo qo'llab yursalaringiz, inshaalloh hech qanday sizlarda stress bo'yicha problem bo'lmaydi. Kortizon baland bo'lsa, ne tolki stressi, balki ayollarimizda narushini menstrualni sikl deyiladi, ya'ni meshni vayron bo'lishi. Yana semizlik, ajereniya deyiladi, semizlikka olib keladi inson zotini. Xo'sh, 3tasidan bittasini aytaman. Bu vitamin D3. Vitamin D3ni doim ichib yurgan odamlarda mana shunday kasalliklar duch kelmaydi. Aslida mana musofirda ishlaydiganlar, bizda mana shu musofirdagilar quyoshdan kam barhamand oladilar. Shuning oqibatida ham mana shunday kasalliklar kelib chiqadi. Ne tolki musofirda ishlab yuradiganlar. Masalan, o'zimizda uylarimizda ham har bir xonadonda masalan kasallar bor. Ana shular yoki qari onalarimiz, otalarimiz bor. Ular oyda, yilda bir ko'chaga chiqadi. Har kuni ularni ko'chaga chiqarishga imkon bo'lmaydi. Yoki qishning kuni, sovuq kunlarda esa bir oyda bir ko'chaga chiqariladi. Ana shuni odamlarga ham doimo vitamin D3 bo'lsa, u odamlarda ham stress bo'lmaydi. Ikkinchisi yaxshi uyqu. Agar kimki yaxshi uxlamasa, kimki o'z vaqtida uxlab o'z vaqtida turmasa, ana shu odamlarda ham kortizon gormoni baland bo'ladi. Ikkinchisi bu uchinchisi. Uchinchisi bu har kun ertalab yoki kechga yoki abitda kuniga bir mahal 10 minut, 20 minut toza havoda sayr qilish. Agar sizlar toza havoda sayr qilsalaringiz, ne tolki bu kasalliklar ko'p buncha kasalliklarni oldini olgan bo'lasiz. Ko'p kasalliklarga agar sizlar har kun ertalab 10 minut 20 minut sayr qilsalaringiz, ko'p kasalliklarda organizmingizda paydo bo'lishiga yo'l qo'ymaysiz. Agar videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, klass like bosingizlar, kanallarimizga obuna bo'lingizlar. Yana bitta gapni aytmoqchiman, hurmatli obunachilar, menga ko'p sabshana kelyapti. Jinsiy mavzular haqida ham aytib bering deb. O'zbek platformasida juda ham jinsiy mavzularga oid yaxshi temalar bor. Ustozlarimiz doktor D, doktor Erkinjon Yo'ldashov, doktor Ischan va hokazo, mana shu ustozlarimiz mana bu temalarda juda ham ajoyib temalar qilgan, anoshlarni tinglashlaringiz mumkin. Shuning uchun iltimos sizlardan mendan so'ramangizlar, bu men mutaxassisim emas. Yana bir marta sog' salomat bo'lingizlar, o'zlaringizni avaylangizlar.